97'de 96 yıl Kareski Tiko. Ana maşinamız. Tuman kelimişti değil mi ki? Bizden doğum itamız 2007'de değil mi ki? 2007 yıl. Kareskamız kandı. Selam. Nur Altıra'dan doğum iti yapıp sormatı yok bunaşlar. 82 yıl 06 Jiguli. Akala bu Kareske kandı. Kareske sorugan akalar ki. Jiguli ile katorda yürüp bizmana kuru hepsiler. Ama ne pick-up maşinler kurunmadı bu hafta. 98? Hop. Hormatli obunachilar, videoni uzmadik. 98-yil Samara. Ana mashinamiz. 2008 dediz, ha? 78-yil 06 Jiguli. Kraskamiz qanday bunda? 81. 81, ha? 81-yil bu pick-up qilinganmi yo shunaqami? Qilingan. Xo'p. 1-yil Jiguli. 87 dediz, ha? 87 uzr aka. 87-yil motor. Yili necha dediz? 74-yil 01 da o'zi. 94-yil 05 Jiguli. Aka kraskalarimiz qanday bunda? Yılın içi çeke bunu? 88. Motoru bitti uçağız şimdi. 88. O. 89. yıl. Ake bunun motorları kanaka motor? 06 motor. 06 motor ha? Jiguli soragan obunachilarimizga 2011 yıl. 07 ha bu ake? 01 ha bu? 011 soragan obunachilarga 78 yıl 011 maşinamiz. Ake. Hormatli Tiko so'ragan obunachilar, Tiko, Tiko deysiz mana, Tikoni zo'r kibdi. Koreyskimi deysizmi? Tikomiz Koreyski 97-da. 96-yil Koreyski Tiko. Ana mashinamiz. Tumankala ishlaydi aka. Tumankala ishlaydi. Mana oq leddan qo'yganmisiz? Tumankala oq ledda menimcha adashmasam. Mashinamizni bir ko'rib o'tinglar. Mashina hali benzinda, saka diskalarda. Mashina 4-ta baloni ham yangi holatda. Aka kraskasi qanday? Kraska. Kraska qilingan. Tushunarli. Az jit bo'lgan. Udar yegan, shpaklovka yegan joylari yo'q-a nasib bo'lsa. Tushunarli. Ana mashinamiz. Salonlarni ko'rsatib o'taylik mashinani. Ana mashinamiz salon holatlari. Tiko so'ragan obunachilarga. Mashina benzindaligini aytib o'tdik. Mana. Avtomat korobka mashinamiz. Koreyski avtomat korobka mana bu probegi. Probegi 3000 bo'lgan ekan, 209. Spark rullari qo'yilibdi. Bar hamma narsamiz joy-joyida turibdi. Aka, spark rulimi? Spark ruli. Aha. Aka, narxini qancha so'raysiz? Avtomatchan. 30 million so'rayapsiz, kelishib berayotgan joyi bo'ladi. Mashinamiz 30 million kelishib berayotgan joyi bo'lar ekan. Telefon nomingiz aka? 90 li. 0 li 20. 025. 41 11. Bozorda qancha qildi, qancha bermadingiz? 2000'e bilmem. Tındık 2000'e. Hatta olası indi 2000'e koşuyordu mu? Hatta doğru. Maşına 2000'e koşarsın da sıradaki bulat deyiptiler. Mecgar pulitler yan bor mu ki? Bor. Maşınamızda mecgar pulitler yan bor. Aka rahmet bozor ezbilsin. Bor. Hormatlı obunaşlar 0 litre katoruya geldik. 0 litreden doğum itamız 2007'dir değil mi ki? 2007'den çıkıyor. Kraskamız kan değil. Selasüt bugan. Udar yiyen, şipakalık yiyen çoğular yok ha? Şunarlı. Mashinamiz udar egan, kalta egan joy yo'q debdilar. O'zimiz uchun asjet qilingan mashinamiz debdilar. Aka, motorlar qanaqa motor bu? 06 motor injektor, ha? Tushunarli. Motor qachon bo'lgan aka, oxir marta? 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Undan keyin hozir moy yemaydimi? Yo'q. Tushunarli. Radiatorlarimiz qanday aka? Yaxshimi? Suvdami, antifrizdami? Suvda. Akkumulyatorlarimiz ham yangi, ha? Yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Tushunarli. Aka, xadovlarda shu yo'qmi? Yo'q. Shu kunda nima ishi bor aka mashinada? Minish kerak. Xarajati. Yo'q-a? Tushunarli. Shunqalar bo'lgan-a? Mashinamiz shunqalar bo'lgan. Mana bu mashinaning orqa tarafdan ko'rinishlari. Aka bu 75 mi? 75 tali balon bor, ha? Benzinda yuradimi? Bor. Mashina benzinda yuradi. Zapaska balon, damkada kulish hamma narsa qilib beriladi, ha? Tushunarli. Ana bu pol holatlari. Chirigan joyi. Chirigan joyi yo'q, lekin zanglagan joyishasi bor ekan. Mashina saka diskalarda, ha? Bu nima saka diskasi edi aka? Epikanikimi? Xo'p, saka diskalarda mashinamiz balon holatlarini ko'rasizlar. Balon holati 50-60% bor, bemalol. Zadnimosda ovoz yo'q dedingiz aka? Yangi bo'ldi. Zadnimos yangi qo'yilgan, ovozi yo'q. Tushunarli. Ana bu mashinamiz salon holatlari. Sidena chexollarimiz yangi holatda turibdi. O'rtada ko'rasizlar mana ko'rikchalarimiz bor, pastda lilonlarimiz ko'rinmadi. Qanoqa magnitofonlarimiz yo'q.
Oldu tablolar poni qo'yilgan maka. Moshinamiz oldi tablolar tuning qilingan mana ko'rasizlar. Qop-qora bo'lib turibdi yoqsalar. Ha, mana yerda Jiguli'ning rasmi chiqadi. Bu taxometr, spidometrlar hammasini bilasizlar. Skor richaklar, magnitofonlarimiz yo'qligini aytib o'tdik. Aka ruchno ishlaydi nasi bo'lsa? Ruchno ishlaydi. Aka skor nechta? 5 talimi, 4 talimi? 5 talik xarobka, tushunarli. Narx qancha aka? 3400 bo'ldi. Narx 3400 kelish berayotgan joy bo'ladi. Moshina qayerdaki? Forujda. Moshina Jizzax Forujda moshinasi. Birinchi bozor chiqdingizmi? Birinchi bozor. Xo'p aka. Birinchi bozor bo'lsa, mahallada qancha bilmadingiz? Hozir savdo qilganim. Mahallada hech kim aytmadingizmi? Tushunarli. O'zi endi birinchi bozor. Moshinamiz laboyda bitta mana shu yerdan bu tarafga ketgan yo'rg'ichasi bor ekan. Moshina birinchi bozor ko'rish ekan. Aka, xudo xolisa kelish berayotgan joy bo'ladi. Sizga faqat naqd pul sanash kerakmi? Naqdga. Aha, tushunarli. Bir ikki kun narsaga imkon bo'ladi, bo'lmaydimi? Misol uchun 200 dollar 300 dollar yetmay qoldi. Bo'ladi, bo'ladi. Aha. Mashina 200-300 yetmay qolsa, dollarsa dollarda kutib turishga imkon bor debdilar. Telefon nomeringiz? 90 90li? 297 297 75 70 75 73 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringizga bersin. Kanal nomi 06 lardan davom etyapmiz, hurmatli obunachilar. 82-yil 06 Jiguli. Aka, bu kraska qanday? Kraska bo'lgan bo'lmaganmi? Bo'lgani? Kraskamiz bo'lgan, endi bularda baribir. Xo'p aka. Motorlarimiz qanaqa motor? 011 motor, ha? 011 motor. Qilinganmi, qilinmagan motor? Qo'yilganmi? Aha, motor yaxshi. Shu kunda mo'yimaydi. Qancha bo'ldi oxirgi marta qilinganiga? 12,5 Yo'q. Ha, motor. Motor qilinganiga? Motorga 6 oy bo'ldi. 6 oy bo'ldi, ha? Tushunarli. Shu kunda mo'yimaydi? Tushunarli. Radiatorlarimiz suvdami, antifrizdami? Radiatorlarimiz suvda. Antifriz o'tsa bemalol mi? Muammosi yo'qmi? Tushunarli. Mashina bir umumiy holatini ko'rib chiqaylik, o'shanga qarab. Aka, o'tiraveramiz. O'tirib bemalol. Bas balonlar qo'yilgan, ko'rasizlar, bas balon yangi, ikkita manimcha oldi balonimiz yangi holatda turibdi. Patkrilalarimiz bor. Orqa balonlar ko'rasizlar, mana 50 ga 50. O'zi orqaga ham ketib turganicha 40 foiz degan bo'ladi. Ana mashinamiz tayyor holatda. Aka, zadniy emas ovoz yo'qmi? Yo'q-a? Tushunarli, mana kraskani ko'rib tursizlar, mana shu yerlarda shpaklovka kelgan joylari bo'lgan ekan. 80 tali balonimiz bor, shumkalar bo'lgan. Benzinda yurmaydi, benzin bakimiz yo'q, yana bir surib o'tamiz. Zapaska balonimiz ham bor. Aka, benzinda yuradimi? Mashinamiz benzinda yurmasa ekan. Bu betdan o'chirib olaymi? Ana bu mashinamiz salon holati. Orqada ko'rasizlar, mana kolonkalarimiz bor. Orqa sidinglar ham o'rta holatda turibdi. Radnoy rul, tablolar, skor richak, magnitofon, barlarimiz, hamma narsasi bor. Aka, skori nechta bunda? 4 talimi? Xo'p, 4 talik. Aka, narx qancha buni? 15 million. Ishingiz azurlar ko'rasizlar, 15 million ha? Kelishib berayotgan joy bo'ladimi? Mashina 15 million kelishib berayotgan joy bo'ladi. Qayerda mashinasiz? Zominda. Mashinamiz Jizzax Zominda mashinasi. Biz birinchi bozor chiqishimiz? Ikkinchisi. Ikkinchisi? Qanchaga berilmadi oxiri? 12,5 ga. 12,5 ga mi? Xato olasiz, o'sha berilmaganingizga berasizmi? Narx odam chiqsa? Hozir qo'shadimi? Mashina eshitasizlar, 12,5 millionga o'tgan bozor berilmagan mashina, xudo xolisa bu safarga 12,5 millionga qo'shasiz, ishi bitadi debdilar. Telefon nomeringiz? 99. 99li? 021. 021? 60 01. 60 01 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Jiguli so'ragan akalarga pikap Jiguli debman uzr, pikap so'ragan akalarga Jigulilar qatorida yuribmiz mana ko'ryapsizlar. Umuman pikap mashinalar ko'rinmadi bu hafta. O'tgan hafta endi bo'lgan bo'lishi mumkin, kela olmadik. Bu haftaga pikap mashinalarimiz umuman yo'q. O'shaning uchun pikap mashinalardan bo'lmaydi, o'shani ham e'tiborga olasizlar. Bugadi. Hatto Samara bor ekan, Samarani ham egasidan qani so'rab ko'raylik, bo'lsa o'ramiz. Aka, Samara egasi kim ekan Samarani? Ishda o'tib bo'lgan. Aka, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? YouTube'ga video olamiz aka. Samaringizga bitta reklama qilib bersak bo'ladimi aka? Keling aka. Yili nechchi buni aka? 98. Xo'p. Hurmatli obunachilar, videoni uzmadik. 98-yil Samara. Ana mashinamiz. Aka, yili nechchi dedingiz? 98 dedingiz-a? Kraskamiz qanday? Kraska obshi bo'lgan. Yaltirab turibdi mashinamiz. Udar yegan, shpaklovka yegan joylari yo'qmi nasib bo'lsa? Tushunarli. Aka, motorlar bitta ko'rsatib beraylik. Motorlar akam ochgancha balonlar haqida ma'lumot beramiz. Balonlarimiz yangi holatdan ozroq qonib yurgan. Sakka diskalarimiz bor. Hamma balonimiz 4 ta balon ham bir xil deb o'ylaymiz. Hozir 2 tani ko'rdik, hozir aka 1 minut. 4 ta balon ham bir xil ekan, ana. Aka, bu klapanni qayr ekan motor emasmi? Yo'q. Tushunarli. Motor qachon bo'lgan aka oxir marta?
Toy bilet, motor korib qo'yildi. Mhm. Sport boshqa bo'lsa. Tushunarli. Hozir kunda yaxshi, ha? Motor mo'y yemaydi. Tushunarli. Akkumulyatorlarimiz ham yaxshi, aka. Radiatorlar qanday, aka? Suvdami, nima, antifrizdami? Antifriz ko'tdan o'zi. Tushunarli. Mashinamizni mana ko'rib o'tasizlar. O'sletil hamma narsasi joy-joyida turibdi. Mana bu yerda mana svarka tegan joychasi bor ekan, avtogen. Aka, nechtali balon? 75 tali. 75 tali, ha? Tushunarli. Zapaska damkrat hamma narsasi bor, ha? Tushunarli. Benzinda yuradimi, aka? Yo'q, benzinda yuradi. Benzinda yurmaydi, ha? Mashinamiz benzinda yurmas ekan, qolgan hamma narsasi joyida. Saka diskalarligini aytib o'tdik. Patrullerlar qo'yilgan. Taglarini ko'rsatamiz. Ana bu mashinamiz salon holati. O'chib yurasizmi? Mana bu mashinamiz salon holati. Pastda lidonimlarimiz, ko'rikchalarimiz bor. Sedina holatlari ham o'rta holatda. Chexollarni bemalol almashtirsalaringiz ham bo'ladi. Aka shunqa bo'lganmi ishlar? Ishlarimiz shunqa bo'lgan. Rullarimiz Subaru rullar qo'yilgan. Mana bu ko'rasizlar tablolari. Magnitofonlarimiz bor, skor, richak, rushnoy, hamma narsasi joy-joyida turibdi. Eshiklarimiz oyna podyomlik elektronik qilingan. Aka, narx qancha buni? 30 000 so'm so'rayapsiz, lekin kelishakan joy bo'ladi. Qayerda mashinasi aka? Jizzax shahardagi. Qayerdan? Qaysi joynikimi? Xo'p, mashinamiz Jizzax shahar sayl joyining mashinasi ekan. 30 000 so'rayapti, kelish berayotgan joy bo'ladi. Telefon nomeringiz? 91-li 595 99-00 nomerlarga telefon qilasizlar, aka. Olarmoqdan xudo xolasa, oxir qanchagacha bitta? Kelishoramiz. Kelishgan joy bo'ladi. Naq olarmoq bo'lsa, xudo xolasa kelishgan joy bo'ladi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasiz. Aka, rahmat. Charchamang. 06 Jurilidan davom etyapti, hurmatli obunachilar. 78 dedingiz, ha? 78-yil 06 Jiguli. Kraskamiz qanday bunda? Bu g'ami kraska opshi? Opshi kraska bo'lgan. Ulargan joylari bormi, yo'qmi? Uda shifoklovka deganda unaqa narsalar yo'q, ha? Yo'q. Tushunarli. Motorlarimiz qanaqa motor bu? 011 dikimi? 011 motor. Qachon bo'lgan motor oxirgi marta? Oxirgi marta anglab biladi. Qani bo'yiz? Xo'p, motorlarni hozir aytib o'tamiz, qolganlarga to'xtalaylik. Mana radiatorlarimiz. Propanda. Propandami mashina? Mashinamiz propanda ekan. Oching bagajni. Mashinamiz propanda ekan. Ana mashina. Benzinda yuradimi? Ha, benzinda. Mashinamiz benzinda yuradi, propanda yuradi. Zapaska balonlarimiz bor. Damkrat kuch qilib berasizlar, nasib bo'lsa. Balon holatlarimiz, balon holatlari mana orqasi o'zi yetib kelib qopti. Oldi ham o'rta holatda. Mana bu tag holat. Buni zadniy mos qanday ovoz bormi, yo'qmi? Yo'q. Zadniy mosda ovoz yo'q. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Salonlarimiz, sedina holatlari mana ko'rasizlar, yaxshi holatda turibdi. Linolun ko'rikchalar hamma narsasi joy-joyida turibdi. Barlarimiz bor, skor richak, magnitofon, ana bu oldi torpeda holatlari. Rullarimiz bo'yindaqa Subaru rullar bular ham. Narx qancha buni? Narx 20 deysan, motor qachon bo'lgan amaki? Motor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Motor bultir bo'lgan. Xo'p, shu kundan mo'yilmi yemaydimi? Yo'q. Tushunarli. Zadniy mosda ovoz bormi, yo'qmi? Xo'p, korobka, xadovoy hammasi joyida. Narxi qancha dedingiz? 20. 20 kelishgan joy bo'ladi, ha? Kelishamiz. Tushunarli. Mashina 20 kelishgan joy bo'ladi. Qayerda mashinasiz? Do'stlik. Do'stlikniki. O'tgan bozor chiqdingizmi? O'tgan bozor. Yo'q. Birinchisimi? Xo'p, mahallada qanchaga bermadingiz? Mahallaga 18 ga berdim. 18 ga. O'zingiz 20 deysiz. 18-20, yo bozorda ham bir ko'radi deysiz. Vikipga qildi bermadim. Ha, shunday deyinda. Mashina Vikipga qilib bermabdilar. 18 ga naq odam chiqsa berasizmi? Beraman. Xudo xolasa. Shu nomerlar sizdanmi? Shu, ana shu. 99-li 505 33 59 nomerlarga telefon qilasizlar. Mashina 18 naqdiga xudo xolasa ketadi debdilar. Amma aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Charchamanglar. Hurmatli obunachilar, Nevalardan davom etyapmiz. Neva so'ragan obunachilarga. Yili nechchi buni? 81. 81-a? 81-yil bu pikap qilinganmi yo shunaqami? Qilingan. Xo'p, pikap qilingan Neva, bu o'zlari qiqib chiqdi akalar. Mana bu shuna holati. Aka, kraskami shunda bo'lgan, ha? Kraska bo'lgan. Kraska opshi bo'lgan. Udar yegan joylari yo'qmi? Yo'q. Udar yegan joylari yo'q, tushunarli. Mashinamiz mana bu orqa tarafdan ko'rinishlari. Metan bormi bunda? Qayerda bu? Ichidami? Ichidami? Ha. Mana shu metanni mana shu yerga yashirishibdi akam. Metanni bor ekan.
Şunlarla. Bu şunlar kuru butamız. Balonlar hamaz bir xil aka. Bu yangi mi şunda? Yangi. Yangi balonlar. Şunlarla. Ana bu taglari. Uçalık gazi yem. Aha. Zadi musa ovoz yo'q bunda? 100'ga chiqsa sal bor. 100'ga chiqsa sal bor. Motorlar qanaqa motor bu? Motor 06 motor. 06 motor. Xarajat yo'q motorlar. Shunarli. Xadovoy, padovoy hammasi joydami? Joyda. Shunarli. Mashinamiz orqada passajirni o'tiradigan joy qism bor. Dokumentlardan muammo yo'q debdi. Chexollarimiz bor, o'rtada bar yo'q. Skoro richak nechta skoro? 5tami 4tami? 5tali. Mana dabavka ko'rsatadigan o'sha elektronik narsalari, rullarimiz hamma narsasi joy-joyida. Registratorimiz yo'qmi? Registratorlari yo'q. Motori nechiniki? O'ziniki radnoymi? Radnoy o'ziniki. 06 motor, oynasidan ana shu yerda olgan joychasi bor ekan. Aka, narxi qancha so'rayapsiz? 50 50 deb kelishib ketgan joy bo'ladi, nasi bo'lsa. Qayerda mashinasi? Ravatda. Mashina Jizzax Ravatda mashinasi 50 million. Aka, nasiga imkon bo'ladimi? Bo'ladi aka. Nasiga imkon bo'ladi? Kelishsa bo'ladi. Birinchi bozor chiqsin. Qanchaga bermadingiz? 35 ga uydan bermadim. Uyda 35 ga bermadingiz. Hozir xudo xolasa olarman odam bo'lsa naqdga. 35 sanasa xudo xolasa ish bitadimi? 35 ga qo'shadimi? Qo'shadimi tepaga? Qo'shadi. Aha. Mashinani eshitdilaring, uyda 35 bo'lgan ekan, berishmagan ekan. Xudo xolasa 35 ga qo'shasizlar, mashina sizlarga bo'ladi. Telefon nomeringiz? 93. 93lik. 303. 303. 27 26. 27 21 nomerlarga telefon qilasizlar. Akalarmi? Bozoringiz bo'lsin. Rahmat. 01 motor. Moyemaydi. 06 lar qatoridan davom etamiz. 80. 1-chi yil Jiguli. 87 dedingiz-a? 87 uzr aka. 87-chi yil. Motorlar 011 dekimi? 011 motor. 011 motor. Motorlar qachon bo'lgan aka? Motor ancha bo'lgan. Qancha? 1 yil, 2 yil bo'lib qoldi. 2 yil bo'lib qoldi. Shundan moyiydimi, yemaydimi? Yo'q. Motorlarimiz moyiymaydi. Xo'p, zadni emasda ovoz yo'q. Tushunarli. Aka, antristami, suvdami? Suvda. Akkumulyatorlarimiz qanday? Chotki. Chotki, xo'p. Kraskamiz obshi bo'lgan-a bitta. Bo'lmaganmi hali? Bo'lmagan shu davat. Kraska radnoy turibdimi? Chaqa chuqalari bor. Xo'p, kraska bo'lmagan mashinamiz. Baloni 100 talimi, 80 tali ekan-a? Bular 80 ta ketadi bularga maksimum. 90 tali ham sig'armi ekan aka? Ana shu aka. 90 tali ham sig'armi ekan aka? 90 tali. Ey, 90 tali qo'ygan ko'rmadim-da. 100 tali sig'maydi-da, lekin. Ha, 100 tali sig'masligi aniq. Pollarni ko'rasizlar, mana pol holatlari. Benzindan yuradimi aka? Yo'q, mashina benzindan yurmaydi. Zadni bo'lsa-da ovoz yo'q deb aytdingiz-a? Balonlar to'rt oy ham bir xilmi aka? To'rt oy ham mana bir xil. Bemalol 70-80 foiz desak bo'ladi balonlarda. Eshiklarni ochib ko'ramiz mana. Ana bu mashinamiz salon holatlari. Rullarimiz mana bu oldi tablo holatlari. Skorri chakimiz 5 tali desang aka korobkani? 4 tali. 4 tali. Bo'yini bilan adashtirdim. 5 tali balonlar, ana skorlarimiz. Aka, narxi qancha buni? 18 deb kelishamiz. Narx 18 mingga kelishib ketgan joy bo'ladi. Qayerda mashinasiz? Zomin. Mashinamiz Jizzax Zomin Dashtobodda mashinasi. Mahallada qancha bermadingiz aka? 14 ga bermadik mashinaga. 14 ga? Nasiga so'radim aka? Yo'q, yo'q, narxga. O'zi obyekt qidirasiz aka. YouTube ga kirasiz yoki Instagram ga kirasiz, chiqora. Bozorda bir ko'ray dedingizmi? Ha. Qanchaga berasiz aka, xudo xolasa oxiri? Ko'taradimi 14 dan? 15 desa beraman. Oxir, ha? Mashinamiz narxi oxir 15 debdilar. Telefon olmaysiz. 88 88li 341 75 75 90 91 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Sizga analizdan bo'lsa skidka bor. Skidka bormi? Qanchaga berasiz xudo xolasa skidka? Kelaversin, kelaversin. Kelaversin, ha? Eshitdilaring, bizning kanaldan deb bo'lsalar ham xudo xolasa skidkaga beramiz debdilar ekan. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Jiguli la qatoridan davom etyapmiz. 01 so'ragan 01 Jiguli so'ragan akalarga mana bu 01 ni tavsiya qilamiz. Yili necha dedingiz? 74. 74-yil 01 da o'zi. Ana mashinamiz. Motorlar qanaqa motor? 06 motor. Qachon bo'lgan oxir marta? Yaqinda 4 oy bo'ldi. 4 oy bo'ldi. Shu kundan moyimaydimi? Tushunarli. Radiatorlarimiz qanday? Yaxshi. Radiatorlar suvdanmi, antristanmi? Suvda hali. Tushunarli. Metanimiz bor-a? Yo propandami? Propandami. Tushunarli. Metanga aytib o'tdim. SPG bor ha? Ha, tushunarli. Xo'p, mashinamiz metanda ham, propanda ham yurar ekan, metanga dokumentlari bor ekan. Tushunarli. Mashinamiz 4 ta balon ham yangi holatda, ko'rib o'tasizlar. Ana bu mashinaning orqa tarafidan ko'rinish. Aka, keling, bagajni bosib yuboring uni. Ana bu mashinamiz bagaj holati. Mana mashinamiz. Mashina endi dalaga minishga, dehqonchilik mashina.
Propanı bu. Mitanda yuradı yürümeydi mi? Anında. Benzinde. Benzinde yuradı. Benzinde moşinamız yuradı. Benzinde propanın zaprak yok oluyor. Şunarlı. Kraskalarımız var. Kuru butasılar. Maşırlarda kraskası uçuptu. Kraska opşu bugan mı kraska? Ha. Kraska opşu bugan. Ana moşinamız salon halatı. Salonlarımız. Kojunli salonlar. Pasta lilonumlarımız. Koruçalarımız. Bor. Piyanir mikrofonları. Kalon kalan. Uyulgan. Bor bırakın, Instagram'ım bu. Rullarımız kurasılar. Olanı bu, oldu tablo holatları. Maytafonla kuyulgan, skor riçekler, oldu barlarımız bu. Biş tali karopka. Biş tali mi karopka? Karopka, sen biş tali. Tolga çıkıp bakır, biş tali karopka. Pasta bana kalonkalarımız bu tarafta bırakın. Kojini salonluğuna ait bittik. Akka, nasıl, kaç süre etsin? 25. Kelishaka joy bo'ladi nasib bo'lsa? Ha. Qayerda mashinasi? Qahramonda. Mashina Jizzax Qahramonda mashinasi. Mijgar pulti ham bor. Ha, pulti. Mijgar pultlari ham bor ekan mashinani. Tushunarli. Qaysi kanal aka? YouTube'ga kirasiz, Ozod Norbekov qidirasiz. Ozod Norbekov? Norbekov. Yoki BB Jizzax qidirasiz. Eski nom BB Jizzax. Unda yo'qsiz ham chiqa. Aka, qanchaga beramiz oxirini? 23. 23? 25 ni 23 qilib berasizmi? 2 million tushasizmi? Ha. Mahallada qancha qildi? Qancha bermadingiz? 22 bermadingiz? Hoz oxir 23 ming bo'lishi? Telefon nomeringiz. 91 li. 184. 74 76. 74 76 nomerlarga telefon qilasizlar. Bonusiga mana bo'lgan. Hurmatli obunachilar, 05 lardan davom etamiz. Yili yilini qancha dedingiz? Yil nechasi? 94-chi yil 05 Yuguli. Aka kraskalaringiz qanday bunda? Kraska nari tomon krilada bor. Krilada bor. Qolgani yo'q, radnoy. Moshinamiz nari tarafda krilo da bor ekan, uni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Qolgan joylar hamma narsasi radnoy turibdi. U bitta ham, oldida ham. Mana bu yerda ham bor. Ha, bu yerda pitnosi bor-a? Bu yerda pitno bor ekan, u tarafda orqada kraskasi bor debdilar. Aka, motorlarimiz qanaqa motor? 03 motor. 03 motor. Aha, qachon bo'lgan, nima bo'lgan? Yaqinda motor qilingan. Qancha bo'ldi? 2 oy, 3 oy bo'ldi. 2 oy shu bo'ldi. Moshina benzinda ham yurar ekan-a? Moshinamiz benzinda ham yuradi. 2. Moshina antifrizda 2-3 oy bo'ldi motorga. Shundan keyin motor yurib turibdimi? Motor yurtdirdi mi moşin? Moşin yurtdirdi, 3 günde moyi miydi? Yok. Akkumulatorlarımız bor. Şunarlı. Yangi holatda ekan akkumulatorimiz. Balonlar hammasi bir xil mi aka? Balonlar to'rttalasi ham mana yangi holatda mana ko'rasizlar. Hali motor balon unaqa kuv ham yurmagan. Rezinkachalar bilan turibdi. Mana bu tag holatlari. Aka, zadnimosda ovoz yo'q dedingizmi? Yo'q, yo'q. Zadnimoslarda ovoz yo'q. Bagaj ochamiz aka. Mana bu moshinamiz bagaji. Benzinde yurayotgan mashinamiz, zapaska, damkrat, kulish hamma narsasi bor. 75 mi bu? 80 mi? 75 tali balonimiz bor. Pol holatlari ham mana ko'rib o'tasizlar. Taglarni ko'rsatib o'taylik bir. Yana bir. Mana bu mashinamiz salon holati. Pasta lilonim, ko'rikchalarimiz ham bor, sidina chixonlari ham. Almashtirsalar ham bo'ladi bemalol. Radnoy rullar, tablolar, skor richak, barlar hamma narsamiz joy-joyida turibdi. Risatlarimiz yo'q, mana bu pol tom holatlari, patologlari. Aka, narx qancha buni? 30 million. 30 million? Kelishgan joy bo'ladi? Bor, bor. Qayerda mashinasi aka? Dashtobod. Mashina Jizzax Dashtobodda mashinasi 30 million so'rashyapti ekan, kelishgan joy bo'ladi. Aka, birinchi bozor chiqdingizmi? Ikkinchisi. Ikkinchisi. Qanchaga bermadingiz o'tgan bozor? 23 xil bergan. Aha, 20 shuni men nasiga so'radim, yo yaxshi narx bo'libdi. Yo, sal qizimadimi yo? Tushunadi. Mahalladachi, uni suvga sotaman degan, uyda, qishloqda. Ular qancha qildi? Shu narx. Ular 23 atrof bo'lgan u ham. Mashinamiz 23 dan qaytgan mashina ekan. Xudo xolosa narxini tepaga ko'tarasizlar. 23 dan balanti bo'lsa. Sho, 23 dan tepaga qilasizlar narxini. Xudo xolosa yig'ini kelishgan joyi bor debdilar. Telefon nomeringiz? 91 lik. 91 lik. 194. 100 mi? Ha, 194. 0694. 0694 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Charchamang. 09 so'ragan obunachilarimizga 09 Samara. Yili necha aka buni? 88. 88. Motor bitta o'chasi endi. 88 o
Aka bu motor qanaqa motor? Ana klapanni qayirayotgandanmasmi? Yo'q, qayirmaydi. Klapanni qayirmaydiganidan. Tushunarli. 1.5 ha? 1.5. Rullarimiz bunda prostoy, ha? Yo'q, gidravlikami? Yo'q, prostoy. Prostoy rullarimiz tushunarli. Motor qachon bo'lgan aka oxir marta? Motor moy yemaydi. Shukundan moy yemaydi. Qancha bo'ldi o'g'ingizga mashina? O'zingizni o'ylasmansiz? 1.5 yil bo'ldi. 1.5 yildan beri binasiz-a o'zingiz. Ungacha motor qilmadingizmi hali o'zingiz? Tushunarli. Mashina o'sha 1.5 yil oldin kelgan motorda hali ham o'shanda yuribdi debdilar. Hali mashinamiz motor o'zlarida bo'lmapti akami. Aka kraskamiz qanday bunda? Kraska bo'lgan ha, bora? Kraskamiz bor, mana bu yerda shpaglyuk qilgan joylari ham bor ekan mashinamizda. Mashinani shu turishini ko'rasizlar, xudo xolasa. Mashina ma'qul bo'lgan bo'lsa, keyin akam bilan telefonlashasizlar. Balonlar yangimi aka hammasi? Balonlar hammasi yangi qo'yishibdi aka. Akkumulyator yangi. Tushunarli. O'tgan aka bagajda. Gaz balonni ko'rsatinglar bitta. Ana mashinamiz gaz balon nechtalik aka? 65mi? Ha, 65. Turasan aka, turasan. 65 talik gaz balonimiz bor. Zapaska, damkrat hammasi bor. Ana bu pol holatlarimiz zapaska, damkrat hammasi bor. Shunqila bo'lgan ekan-da. Mashinamiz shunqa bo'lgan, tushunarli. Ana bu yerdagi balonlar ham, balonlari yangi turibdi. Barsan balonlar. To'rtta balon yangi bars balonlardan bosishibdi akalar. Mashinamiz salon holatini ko'rsatamiz. Mana bu mashina salon holatlari. Pastali rullarimiz bor. Ko'rikchalarimiz ham bor. Radnoy rullar, mana bu tablolari. Skor richaklarimiz, magnitofon, pioner magnitofonlarimiz bor ekan. Aka bu skor nechtalik birodar? 5 tali. 5 talimi? Keling, bu tarafdan ko'rsatinglar. Mana mashinamiz. Aka qayerda mashinasi bu? Gulistonda. Gulistonda mashinasi? Tushunarli. Mashinamiz Gulistonda mashinasi. Kecha chiqdingizmi o'zlaringizga aka? O'zimiz. Chiqmadingizmi? Tushunarli. Kecha Jizzaxda edi, Zakasovda. Tushunarli. Mashinamiz kecha Gulistonga chiqmagan ekan, bugun bu yerga chiqibdi ekan. Qancha so'rayapsiz narxini? 20 million so'rayapti. 20 million so'rayapsiz, kelishayotgan joy bo'ladi-a? 1-2 oy nasiyasiga imkon bo'ladimi kutib turishga? Masalan, 5-10 million pul yetmasa? Xo'p, nasiyaga imkon bo'ladi debdilar, 20 million kelishayotgan joy bo'ladi debdilar. Telefon nomeringiz aka? 97-lik. 494. 894. 80-33 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Jugulilar qatoridan davom etamiz. 06 Jugulimiz bor ekan, yili 89-yil. Aka, buni motorlari qanaqa motor? 06 motor. 06 motor, o'ziniki? Tushunarli. Qachon bo'lgan aka motor oxirgi marta? Motorni 2 oy bo'ldi, motor. 2 oy bo'ldi. Yangi motor qo'ydim-da. Aha, shu kunda yaxshi motor. Moy yemayapti anasi bo'lsa. Tushunarli. Radiatorlarimiz qanday aka, suvdami nimada? Suvda. Antifrizga o'tkazib bo'ladimi? Anga tayyor. Qishga. Qishga tayyor. Bo'ldi, antifrizga tayyor. Qolganlarda muammosi yo'q, ha? Akkumulyatorlar yaxshimi aka? Akkumulyator yangi akkumulyator. Zadniy mustach aka, ovoz bormaymi? 3 bilan 4 da ozgina ovoz bor. Aha. Keyin yo'q bo'lib ketadimi? Yo'q, 5 ga o'tgandan keyin kamayib ketadi-da. 3 bilan 4 da ovoz bor. 3 dan 4 ga urganda bormi? 3 da 3 ga o'tasiz-ku, keyin 4 ga o'tasiz. O'shanda ovoz bor. Tushunarli. 5 ga o'tgandan keyin kamayadi. Eshitdilar, ham mashina 3dan 4 ga o'tishda ovoz bor debdilar, keyin 5 ta o'zi kamayar ekan ancha ovozi. Tushunarli aka. Kraskamiz bugan-a bularda baribir. Erda berda pitnova qolgan radnoymi kraska? Tushunarli. Bagajni ochib o'rasiz aka bitta. Mashinamizni mana ko'rasizlar. Jiguli so'ragan obunachilarga. Mana shumkalarimiz bugan ekan, pollar. 4 teshik shumka. 4 teshikli ham bo'lganmi? Ha, unisi qaramang. 80 tali temir balon. Benzinda yuradimi aka? Yuradi. Yashang aka. Radnoy kapalaklarigacha oldi orqasi hammasi radnoy. Tushunarli, tushunarli. Mashinamiz radnoy ekan hamma narsasi. Balonlarimiz 4 tala balonim yangi. Bular nima? Charmilonmi? Ha, Charmilon degan balonlarimiz. Ana 4 talasi ham bir xil holatda. Taglarini ko'rib o'tamiz. Taglari chiroyli. Mana bu mashina salon holati. Sidinlar ham yana yaxshi holatda turibdi. Kolonkalarimiz bor. Mashinamiz eshiklari ko'rasizlar, oynalar elektropodyomnik qilingan, misrobkadan voz kechilgan. Rullarimiz mana ko'rasizlar. Radnoy tablolar, skor richak, bar, hamma narsamiz joyida. Mana bu magnitofonlarimiz. Aka, skor richak nechta? 5 talikmi, korobka 4 talikmi? 5 talik. Mana bu eshik zazorlarimiz. Taglarini ko'rsatib o'tdik, ha? Laboy oynalarimizda singan, yorilgan joylari ko'rinmadi. Laboy almashmaganmi aka? Yo'q. Tushunarli. Narxini qancha so'rayapsiz? 20
26 milyon soruyor. Kilişi bilirken cümle adam. Kaderde moşinası bu? Moşina, Cizzak Zomun'da moşinası. Akın mahallede kança buldu, kança ki birmadıyız. 20 nakka birmadı. 20'den tipası gel mi? 20 gel mi? 20 nakka birmadı. Ha, 20 nakka mı? Haa, şuna hala. Moşina 20 nakka birilmeden moşinayken. Hoda kolası olurum ondan 20'ye kuşadı mı? Kuşadı. İşçilerin moşina 20'ye birilmeden Zomun'da moşinası. Telefon numarıyız. 99 değil. 549. 549. 46-39 numaraya telefon kılasılar. Akın Rahmet, bozor izbilsin. Jiguli so'ragan obunachilarimizga 2011-yil 07 mi bu aka? 07 Jiguli. Kraskamiz top-toza debdilar aka. Erda berda pitnosi bo'lsa kerak menimcha. Ana bu mashinaning orqa tarafdan ko'rinishlari. Balonlarimiz bor, ko'rasizlar, 80 tali balonlar bor. Pol holatlarini ko'rsatib o'tamiz, mana pol holatlari. Damkratlari bor, zapaskalari bor, benzinda yurishini hozir so'rab o'tamiz. Aka benzinda yuradimi? Benzinda yuradi. Kraskamiz qanday aka? Toza deysiz-a? Pitnosu bor ekan, tushunarli. Zad nima o'zi aka? Zad nima o'zi? Motor moyemaydi, ochilmagan motor. Tushunarli aka. Mashinamiz hali ochilmagan ekan. Ana bu mashina salon holatlari. Sedina chexollari ham yangi holatda turibdi. Tepada mana kolonkalarimiz bor. Xo'p, birinchi muzikani o'chirib qo'yamiz. Hurmatli obunachilar, bilasizlar, bizda muzika mumkin emas YouTube'da. Agar muzika qo'ysak, sirasi blokka soladi. Ko'rasizlar, rullarimiz bor, skor richaklar. Hamma narsamiz joyida, o'rtada barlarimiz yo'q. Sedena holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Ana bu mashinamiz salon holatlari. Registratorlarimiz bor ekan. Aka, narxi qancha so'raysiz? 4.5 ming so'rayapti. 4.5 ming so'rayapti. Kelishib ekan joy bo'ladi. Qayerda mashinasi? Gagarin. Mashina Jizzax Gagarinda mashinasi. 4.5 ming so'rayapti. Kelish ekan joy bo'ladi. Aka, mahallada qancha bermadingiz? 4.100. Yaxshi narx bo'libdi. Yo, nasiyamidi? Kecha bozorga chiqdingizmi? Kecha Gulistonga ham chiqibdi aka, 4.100 ga berilmagan mashina ekan. Xudo xolasa qo'shishadimi? Mashina xudo xolasa qo'shasizlar. Telefon nomeringiz? 97'li 325 28 22 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat. Charchamang. 01 mi? 011 so'ragan obunachilarga 78-yil 011 mashinamiz. Aka, bular kraska bo'lgan-a baribir. Kraska bo'lgan, endi yoshi bizdan ham kattada bu ancha. Xo'p. Aka, motorlarimiz qanaqa motor buniki? Qilingan 011 motor. Motor 011 qilingan motor-a? Qancha bo'ldi qilinganiga? 2 oy bo'ldi. Shu kundan moy yemaydi nasib bo'lsa. Tushunarli. Endi bitta akadan so'rovdim, 1 oy bo'lgan ekan, motor ustasi yaxshi bo'lmaganmi? 1 oyda motor moy ekan qoldi debdi. Xo'p aka. Suvdami, antrisdami? Suvda. Mashinamiz suvda. Antris o'tsa muammosi yo'qmi, xudo xolasa? Antrislar, radiatorlarimiz yaxshi ekan, antrisga ham bemalol o'tsalar ham bo'ladi debdilar qishga. Balonlarimiz Bars balonlari aka. Bars balonlari to'rtalasi ham yangi holatda. Kalpaklarimiz bor, patrilalar ham bor ekan mashinamizda. Tak holatlarini ko'rsatamiz. Aka, zadni mosta ovoz yo'qmi? Zadni mosta ovoz yo'q debdilar. Zadni mosta ovoz yo'q, skor richak hammasi yaxshi debdilar. Aka, uzr, aka shuni o'tib ketay aka. Bagaj bo'l so'rasizmi? Bu nechtali 75 mi? 65 tali gaz balonimiz bor. Benzinda yurmaydi-a? Mashina benzin bak qo'yish kerak, mashinamiz benzinda yuradi. Zapaska balonlar qilib berasiz nasib bo'lsa? Zapaska balon damkratlari xudo xolasa bo'ladi debdilar. Mana bu tarafdan ko'rinishi mashinamizda. Keling, salonlarni ko'rsatib o'taylik. Mashinamiz salonlari. Ana bu mashina salon holatlari. Sedina holatlari ko'rasizlar, chexollar yangi taqilgan. Pasta lilonlarimiz bor. Ana bu mashinamiz orqa tarafdan shofer o'tiradigan joy qism ko'rinishlari. Nimasigacha? Rushnoygacha? Ay, yashin. Mashinamiz rushnoygacha ishlaydi debdilar. Rullar, mana bu tablolar. Skor richak. Anaqamiz rushnoyimiz ham ishlaydi debdilar. O'rtada barlari ham bor mashinamizda. Ana bu ishingiz zo'rlarimiz. Katta aka, buni narxi qancha? 18 million so'm debsiz, kelishib ekan joy bo'ladi. Qayerda mashinasi? Jizzax. Mashina Jizzax shahardaka? Mashinamiz Jizzax shahardagi mashinasi. Birinchi bozor chiqdingizmi?
Mahallede kaçınca bir madiz? Öbür üstüge barısı otamadın gansız. Mahallede 14 milyon kaldı. 14 milyon kaldı? Bir madiz ha? Şunlarla. Maşinamız mahallede 14 milyon kaldı birilmen gerek. Hadi olası bilmegenizi bir asın. Birincisi. Bir köy nasıl eskim konu buladın? Ya, nasıl eskim. Fakat nakit ya? Maşinamız fakat nakit ya. Telefonu mu biliyorsun? 91 li. 528. 30 olmuş nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Charchayam. 06 mı? 3. 03 mi bu? Moshin 06 model mi? 03. 03 mi? Hop, Jiguli so'ragan obunachilarimizga 03 Jiguli. Mana moshinamiz. Aka yili nechi? 81-yil. 81-yil, ha? Shunarli. Kraskamiz opshi bo'lgan. Kraska opshi bo'lgan, shunarli. Aka udar yegan joylari unaqa joylari bormi yo'qmi mashinada? Shpakalovka yegan joylari? Shpakalovka bor, bir de ham chiqadi. Shpakalovka bor, lekin unaqa strashni udar yegan joylari yo'q-a? Tushunarli. Motor qanaqa motor aka? Motor 03. 03 motor. Radnoy. Aha. Akkumulyator yangi. Xo'p aka, radiatorlarchi? Radiator yaxshi. Radiator yaxshi. Suvdami o'zi antifrizdan? Suvda. Suvda antifriz o'tsa bo'lmasa yo'qmi? Bo'ladi, bo'lmaydi. Tushunarli. Akkumulyatorlar yangi? Yangi. Motorlar shundan mo'yimaydi. Mo'yimaydi. Mana patkilerimiz bor, balonlarımız o'rta holatda, kalpaklarımız ham bor ekan. Ana bu mashinaning tag holatlari. Aka zadniy bo'lsimiz qanday? Yaxshi. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Zadniy bo'lsa ovoz yo'q. Keling, bagaj o'sha o'rayapti. Mashinamiz mana bagaji 75 mi bu 85 mi? 80 mi? 75 tali balonimiz bor. Benzinda ham yuradimi? Mashinamiz benzinda ham yuradi, gazda ham yuradi. Zapaska balon, damkrat, kruch hamma narsasi bormi? Tushunarli. Ana mashinamiz holati. Salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Mashina salon holatlari, sidina chexollari yangi taqilgan. Lilonimlarimiz pastda bor, ko'rikchalarimiz ham bor. Tepada mana ko'rasizlar, bagajlarimiz bor, ishi zazorlarni ham o'zlaring ko'rib o'tasizlar. Oldi mana sidena holatlari, chexollar yangiligini aytib o'tdik. Barlarimiz bor, skorer richak, magnitofon, rullarimiz, mana bu oldi tablo holatlari. Registratorlarimiz yo'q. Aka, narx qancha buni? Bo'lish 18. Oxirimi? Oxiri. Mashinaning oxirgi narxi 18 debdilar. Qayerda mashinasi aka? Zomim shahar. Mashin Zomim shahar. Birinchi bo'lsa shu. Birinchi bo'lsa. Qanchaga bermadingiz? 18, 17 ga bermadingiz. Hozir 18 oxir deb. 18. Mashina 17 ga berilmagan ekan, oxiri 18 deb turlar. Telefon nomeringiz. 93lik. 93lik. 656. 656. 23. 23. 45. 45 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Jiguli so'ragan obunachilarga 07 Jiguli 06 Jiguli'dan davom etamiz. Yili 86 dedingiz-a? 89-yil 06 Jiguli. Aka, kraskamiz qanday bunda? Kraska bo'lgan ha baribir. Kraska asosiy bo'lgan. Udar yegan joyi, bunaqa joyi yo'q-a? Tushunarli. Ana mashinamiz. Aka, motorlar qanaqa motor bu? 011. 011 motor. Motor qancha bo'ldi aka motor bo'lganiga oxirisi? 6 oy bo'ldi. 6 oy bo'ldi. Undan keyin yurib turibdi mashina. Moyemaydi shu kunda. Suvda mi, antifrizdami? Suvda. Muammosi yo'q-a, xudo xohlasa antifriz o'tirsa. Akkumulyatorlarimiz qanday aka? Yaxshi. Tushunarli. Zadniy bo'lsa ovoz bormi yo'qmi? Zadniy bo'lsa ovoz yo'q. Balonlarimiz, ko'rasizlar, mana balonlar o'rta holatda turibdi. Ana bu mashinaning tag holati. Ana balon holatlarini ham ko'rib o'tasizlar. 65 tali gaz balonimiz bor aka. 65. Benzinda yuradimi aka? Ulanmagan. Ulasa yuradi, ha? Yuradi. Daklari bor. Ana bu nasos-pasos unaqa xarajat qilish kerak emasmi? Mashinani faqat benzinga, benzin quyasizlar, o'lasizlar, xudo xolasa mashina yuraveradi. Zapaska balonlar bor, ko'rasizlar, mana shunkalarimiz bor ekan. Mashinani bu tarafdan ko'rinishi. Mana bu mashina salon holati. Pastali ilonlarimiz bor, ko'rikchalar ko'rinmadi. Rullarimiz, tablolar, skorer richaklar. Hamma narsamiz joy-joyida, o'zgarish narsalar yo'q. Aka skorer nechta bo'ladi? 4 tali mi, 5 tami? 4 tali-ga. Shuna. Narxini qancha so'rayapsiz?
26 milyon soruyoruz. Kiriş bir ikinci öbürlerde. Kayırdı moşuna sakı? Kallar oldu. Moşuna cızda kallar oldu moşunası. Şuna. Birinci bozuş hizmeti? Evet, hazır. Mahallede kanca bir mi aldınız? Kanca kılıçtı? 23 milyon. Nah mıydı? Nah. Yaşı oldu ki. Ya bozordan bir kuru ediniz mi? Bozor kuru ediniz. Ha, bozordan bir kuru ediniz. 23 nah ya. Kuda olası akam moşunda bir mi aldınız? Akam bu şey bir mi aldınız? Yolda olası bir asıl mı kirin çıksın? Kuşsa bir aldınız. Kuşsa mı? 23 milyonga kuda olası kuş asılar akam moşuna sıladaki buladı. Telefon ne miydi? 99'lik. 966. 27-20. 27-20 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Kanalga obuna bo'lmaganlar, kanalga obuna bo'qinglar. Jiguli so'ragan obunachilarga 2000 necha desiz? 2000. 2000 ga? 2002-chi 2000 mi? Ha. 2000-chi yil Jiguli, ha? 07 mi? 07. 07 mashinamiz 2000-chi yil. Mashinamiz mana bu orqa tarafdan ko'rinishlari. Balonlarımız bor. 85 mi aka? 80 tali mi? 80 tali. Zapaska balon benzinde yuradı mı? Moşinamız benzinde yurar ekan. Pol holatlarını hem bir ko'rsatamiz. Ana bu pol holatları. Balonlarımız bir xil aka hammas. Balonlarımız bana ko'rasizlar yangi holatda to'rtalasi ham bir. Orqa faqat yangi mi? Moşinamız ikkita orqa yangi balonda oldi 50 ga 50. Ana bu ko'rasizlar. Xudo xolasa qishdan chiqasizlar bemalol. Aka, zadniy mosta ovoz bormi yo'qmi? Zadniy mosta toza? Tushunarli. Ana bu salon holatlarimiz. Rullarimiz, tablo holatlari, skor richak. Barlarımız, bana verdi magnetofonlarımız ham bor. Registratorlarımız ham bor. Aka, mana registrator mı? Registrator mana u? Moshinamiz mana registrator ham bor ekan. Labo o'yinlarimiz to'xtatibdi. Mijgar pulti ham bormi aka? Qoyil. Moshinamizda mijgar pultlari ham bor ekan. Narx qancha aka? 35 million. 35 so'rayapsiz, kelish ekan joy bo'ladimi? Bor, bor. Qayerda moshinasiz? Baxmal. Moshina Jizzax Baxmalda moshinasi. Tushunarli aka. Aka, birinchi bozor chiqdingizmi? Birinchisi. Qanchaga bermadingiz? Mahallada. Mahallada. Mahallada ham shu yerda ham. Verdim 30 qildimi? Narximidi? Narx. Yaxshi o'tdi aka. Niyat qancha? Niyat 33 lar bo'lsa beraman. 33 lar, tushunarli. 35 deysiz. Brexon barib o'tdi. Ha, tushunarli. Eshitdilaring, mashina 30 ga berilmagan ekan. 30 dan yuqoriga so'rashadi, anasi bo'lsa. Mashina 30 dan yuqoriga so'rar ekan sizlar. Telefon nomeringiz? 94lik. Turli? 257. 1549. 1549 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Hurmatli obunachilar, biz davom etamiz. 05 Jigulini 07 qilishibdi. Ana ko'rasizlar. Mashinamiz 82 yil. Kraskamiz aka qanday bu unda? Asvijit bo'lgan ekan kraska. Tushunarli. Mashinamiz kraska asvijit bo'lgan ekan. Mashinamiz mana shu yerda turlab ketibdi. Kraskamiz qolganlari xudo xolasa yaxshi turibdi degan umiddamiz. Aka, motorlar qanaqa motor? 11 dikami? 01. 01 da motor, ha? Qachon bo'lgan oxir marta? 5 oycha bo'lgan. 5 oy bo'ldi. Undan keyin yuribdi-ha mashina. Voy yemaydi shu kunda. Tushunarli. Radiatorlarimiz qanday aka? Suvdan antifrizdan? Antifriz. Antifrizda, tushunarli. Akkumulyator yangi bosilganmi? Shunday. Akkumulyator yangi qo'yilibdi. Tushunarli. Balonlarimiz hammasi bir xilmi aka? Yo, oldimi faqat? Yo'q, hammasi bir xil. Hammasi bir xil. Mana balonni ko'rasizlar, balon 50 ga 50. Bemalol xudo xolasa qishdan chiqasizlar bu balon bilan. Aka, zadniy mosada ovoz bormi yo'qmi? Zadniy mosalarimizda ovoz yo'q. Taglarni ko'rib o'tdilaring, bagaj bosib o'rasiz. Aka, bu kuyganmi? Ha, shunday. Bagaj bo'shlab turibdi-da. Ana mashinamiz. Nechtali aka balon? 65 tali balonimiz bor. Benzinda yuradi deysiz-a? Benzinda yuradi. Zapaska balonlarimiz bor. YouTube'ga kirasiz, Ozod Norbekov qidirasiz. Instagram'ga o'tsangiz, Instagram'da ham kanallarimiz bor. Instagram'da ham unda ham bor. BB Jizzax qidirsangiz ham bo'ladi aka, chiqaveradi. Xo'p, salonlarni ko'rsatib o'tamiz. Ana bu mashinamiz salon holati. Orqa tarafdan boshladik. Sidena holatlarimiz ham ko'rasizlar, akkuratni turibdi. Pollarimizda lilonim chiholchalari, korichalarimiz bor. Skor richaklar. Aka, korobka nechta? 5 tami, 4 tami unda? 4 tali-a. Rullarimiz, tablolarimizni ko'rib o'tasizlar. Ishingiz azorlarini ham bir ko'rib o'tasizlar, mana bu ishingiz azorlarimiz. Aka, keling, narx qancha buni? 27 deyapti, kami. 27 kami bor-a? Qayerda mashinasiz?
Moşina cizda, xorijda moşina hazır. Tushunarli. Aka, mahallada qanchaga bilmadingiz? 24. 24 bilmadingizmi? Naqmidi? Men yaxshi bo'libdi-ku, yo'q, bozorda ham bir ko'rayapdingizmi? Moşina 24 ga berilmagan moşina ekan. Bozorda ham bir ko'raydi, aytibdi akam. Aka, telefon nomeringiz? 94. 94. 578. 478. 4448 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat. Bozoringiz bo'lsin.